O'shalarga, aka, hadya qilib yuboraman. Bu ro'za Ramazon ichi, aka. Agar yutib chiqsam. Gapda javobmi, aka? Shu pulni. Ведущий o'rtaka. Agar xohlasangiz, birga tarqatamiz, aka. Ro'zani kunida hadya qilasan. Cho'tingga tursiging yo'q, qanday hadya qilasan biladi, og'zi badaningga. Aka, keling, aka. Umringizda bir rubl birovga hadya ehson qilganmisiz, aka? So'kinmang, aka. Umring mobaynida birinchi marta shu efirda tursiz chiqib ketasan. Qarab tur. 720 ming. Qarab tur. 720 ming. Elim bosh. Ko'ramiz, aka. Turish turmushingga qo'ygan. So'kmaysan bilan majbur qilyapti. Bu o'tani yaxshi gap tushunmas ekan bu. Ro'za Ramazon kunlari so'kmaysan majbur qilyapti bu. Qachon narxi puling kelmasa qo'ling past bo'ladi. Og'zi badaningga. Aka, gapni eshiting, aka. Sizga, aka, men o'zbekchalab aytyapman, aka. Bu yerda o'yin ketyapti, aka. So'kinish ketmayapti, aka. Bitta narsani tushun.